Assalomu alaykum barchaga. Siz qisqa muddatlar ichida matematika va fizikani o'rganmoqchimisiz? Unda men Fazliddinov Diyorbek sizlarga onlayn kurslarimni taklif qilmoqchiman. Men 4 yildan beri fizika va matematika fanlaridan onlayn tarzda repetitorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelaman. Meni video darslarimdan namunalarni YouTube ijtimoiy tarmog'ida ham ko'rishingiz mumkin. YouTube'da Fazliddinov Diyorbek deb yozsangiz, mana shunga o'xshagan video darslarimni ko'rishingiz mumkin. Qisqa muddatlarda sizlar matematika va fizikadan milliy sertifikat imtihoniga, attestatsiyaga, oliy o'quv yurtiga, prezident maktabiga va attestatsiya imtihonlariga o'zlaringiz istagan natijagacha tayyorlanishingiz mumkin. Kurslar haqida batafsil ma'lumot olish uchun yoki onlayn kurslarga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Shaxsan o'zim har bir o'quvchi bilan alohida shug'ullanib, individual tarzda darslarni olib boraman. Offlayn kurslarimiz esa Buxoro viloyati, Buxoro shahrida bo'lib o'tadi. Qatnashmoqchi bo'lsangiz ham mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilib, kurslar haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.